Salom do'stlar. Bugungi video roligimiz orqali sizlarga dunyodagi eng uzun kiprikka ega insonlarni ko'rsatib o'tamiz. Suratda ko'rib turganingiz bu ayol hozirgi kunda dunyodagi eng uzun kipriklar egasi bo'lib, uning ismi Yu Jianxi. U 1968-yilda Shanxayda tug'ilgan. Ayolni chaqaloqligidan kipriklari juda tez o'sa boshlagan. U yoshligida kipriklarini qirqib yurgan. Keyinchalik ularni o'stirishga qaror qildi. Hozirgi kunda uning kipriklari uzunligi 12 santimetrdan oshadi va yaqinda bu natija bilan u Guinness rekordlar kitobiga kiritildi. Avvalgi rekordchi kanadalik Gillian Krimis ismli inson bo'lib, uning kipriklari uzunligi 8 santimetrni tashkil qilgan. Navbatdagi suratda qalin va uzun kiprikka ega yana bir insonni ko'rib turibsiz. U Ukrainaning Kiyev shahrida yashovchi Valeriy Smagli bo'lib, u bir necha yillardan beri bu kipriklarni qirqmasdan keldi. Lekin baribir ular bu insonni ko'rishga xalal bera boshladi. Shundan so'ng u kipriklarni qirqishga qaror qildi. U kipriklarini kesishdan avval so'nggi marta ularni o'lchashni xohladi. Ko'rib turganingizdek, uning kipriklari 3 santimetrdan oshiqroq chiqdi. Bu inson rekord o'rnatish uchun kipriklarini o'stirishni xohlamagan. Aks holda ularni kestirmagan bo'lardi. To'g'rimi azizlar? Do'stlar, keyingi videoroliklarimizda ham bunday insonlar haqida ko'proq ma'lumot berib o'tamiz.